Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Mana hozirda arzonroq опалубка larimiz bor edi. Остатка larimiz qolgan. 5 million 300 ming deyapmiz. Mana shu holatda, o'qsiz. O'qi bilan 6 million 200 beramiz. Стенка listlari qalinligi 4. Ya'ni опалубка mizni qalinligi, listi 4. Uchliklari ham bor. Atrofi угольник bilan nima qilingan, qoplangan. Рабочий состояние, yana ishlayveradi. Mana угольник larni ko'rib turibsiz. Baquvvat, yana 5 yil ishlayveradi. Ma'qul kelganlarga kesalarini kelishtirib beramiz. Olib kelsanglar, harakat qilib, mana hozir sezon, hammaga inshaalloh заказ beraverasizlar. 90lik 533 56 53 raqamimiz. Yaypan, O'zbekiston tumanida, Qo'qondan 20 kilometr masofada ishxonamiz joylashgan. Заказ berishlari mumkin. Mana shu holat. Qalin. Bemalol bexijolat ishlasalar ham bo'laveradi. Rahmat, sog' bo'linglar, e'tiborlaring uchun rahmat.